Til davlat timsoli, mulki, ruhi, millatning madaniy va ma'naviy boyligi, xalqning ma'naviyati, urf-odat va uning turmush tarzi tarixidir. 21 oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun. Bayram munosabati bilan Surxondaryo viloyatida bo'lib o'tgan tadbir Hazrat Alisher Navoiy haykali poyiga gul qo'yishdan boshlandi. Tadbirni Termiz davlat universiteti rektori Marahimov Avazjon Rahimovich ochib berdi. Tadbirlar ko'p, bayramlar ko'p, lekin bayramlarning bayrami bor. Bugun mana shunday bayramlardan biri. O'zbek tili bayrami kuni. Mana shunday bayram tadbiriga yig'ilgan barcha do'stlarni, barcha hamyurtlarni, ham kasblarni, aziz yoshlar sizlarni ruxsat berasizlar. Ko'p ming sonli Termiz davlat universiteti jamoasi nomidan, talaba yoshlarim nomidan, shaxsan o'zim nomimdan til bayrami muborak bo'lsin deyman. O'zbek degan buyuk. Tadbirdan maqsad yosh avlodga kelajakka mana shu tilimizni tarixi haqida, umuman madaniyatimiz haqida qisqacha lekin juda muhim bo'lgan ma'lumotlarni, axborotlarni yetkazish hisoblanadi. Ona tilimiz tarixi esa alohida e'tirof etildi. Bundan 32 yil oldin majlislar, yig'ilishlar ona tilimizda emas, balki boshqa o'zga tillar dedi. Ya'ni ko'proq rus tilida e'tibor bo'ladi. Bugun esa biz o'sha xorij tillarini ham hurmatini joyiga qo'yib, lekin o'zimizning ona tilimizni, mehr muhabbatini yoshlar qalbiga singdirmoqchimiz. Va 32 yillik tajriba bilan aytishimiz mumkinki, bizning tilimiz o'zining boy shevasi bilan, o'zining boy milliy tarixi bilan va o'sha xalqining mehr muhabbatdagi alpomish dostoni bilan, kun tug'mish gul o'g'ri Rustami bilan ham kundan kunga sayqal topib boraveradi. Bayramning ikkinchi qismi esa shahrimizdagi san'at saroyida yuqori kayfiyatda davom etdi. Til har bir millatning ko'zgusi, uning haqiqiy sarchashmasidir. Til bor ekan, millat barhayotdir. 1989 yil 21 oktyabr aynan shu kunda o'zbek tilining haqiqiy jozibasini anglashga imkoniyat berildi. Bayramning ikkinchi qismi esa san'at saroyida yig'ilganlar bilan birgalikda yuqori kayfiyatda davom etmoqda. Surxondaryo viloyati hokimi maslahatchisi Olim Sevarov yig'ilganlarni bayram bilan qutlab, til har bir millatning ko'zgusi ekanligini so'zlarida ifoda etdi. Biz kun davomida ishlatib yuradigan so'zlarimizning ma'no, mazmunini hatto chuqur idrok etamiz. Qachonki biz o'zga tillar ichida bo'lganda. Tilimiz, ya'ni o'zbek tili davlat tilimiz haqiqatan ham go'zal tillardan biri. Bayram dasturi iste'dodli yoshlar tomonidan ijro etilgan sahna ko'rinishi va kuy qo'shiqlarga ulanib ketdi. Daryo bo'yidagi xalqimni yetti qalam qildim. Tilimizni taqdir va haqorat botqog'idan she'riyat osmoniga ko'tarildim. Men o'zim gachimman, ammo shayx barqarorligi sifatida yashamadim. Sog'ing Men pistapa chog'idim, kema yasamoqchi bo'libman. Men haqiqat deb o'ylagan narsa sarob. Voqe iftixorimizning 32 yillik bayrami barchangizga muborak bo'lsin. Shahzoda Abdullaxon va Xolmat Ne'matullayev Zamin Online axborot tahlili dasturi uchun Termiz shahridan.